dunyoning top universitetlaridan biri hisoblangan oksfordda o'zbek tili markazi ochildi bundan tashqari ushbu nufuzli ta'lim dargohi qoshidagi qadimiy kutubxona bilan qo'lyozma asarlarni o'rganish restavratsiya qilish bo'yicha kelishuvlarga erishildi londondagi elchixonamiz tomonidan o'tkazilgan samarali muzokaralar tafsiloti hozirgi lavhamizda oksford jahonning eng ko'hna o'quv dargohlaridan undagi ilk ta'lim jarayonlari bir yilda o'tkazilgani haqida faktlar mavjud bugun jahon universitetlari reytingida barqaror ravishda yetakchilik qilayotgan mazkur top muassasada o'zbek tili markazi ochildi bu o'zbekistonning britaniyadagi elchixonasi tomonidan olib borilgan muzokaralar samarasi oksford universiteti rahbariyati bilan uchrashuv chog'ida yurtimizdagi o'quv yurtlari va ilmiy tadqiqot institutlari o'rtasida akademik hamkorlikni yo'lga qo'yish volsin colle dasturlari asosida ta'lim va ixtisoslashtirilgan yo'nalishlarda muaxassislar tayyorlash masalalari muhokama qilindi bir so'z markazi direktori layla najabzoda bilan erishilgan kelishuvga ko'ra esa joriy yilning yanvar oyidan o'n besh nafarga yaqin talaba ishtirokida o'zbek tili darslari boshlanishi belgilandi elchixonamiz tomonidan markaz uchun zarur adabiyotlar va o'quv materiallari yetkazib beriladi diplomatlarimiz tomonidan amalga oshirilgan yana bir samarali muloqot oksfordning asosiy tadqiqot platformasi badlan kutubxonasida tashkil etildi bir ming olti yuz ikkinchi yilda faoliyatini boshlagan ushbu ma'rifat maskani yevropadagi eng qadimiy kutubxonalardan buyuk britaniyada kattaligi jihatidan ikkinchi o'rinda turadi uning fondlarida 13 milliondan ortiq kitoblar arxiv hujjatlari qo'lyozmalar jumladan arab fors turkiy va eski chig'atoy tillariga oid asarlar mavjud kutubxonamiz fondida markaziy osiyo va o'zbekistonga daxldor ko'plab asarlar mavjud ular orasida qadimiy qo'lyozmalar barobarida zamonaviy adabiyotlar ham bor bugungi o'zbekistondagi yangilanishlar o'zgarishlar barcha sohadagi rivojlanish bizni lol qoldirmoqda bizdagi qo'lyozmalarning ba'zilari temuriylar davriga oid bo'lib ular eski o'zbek yozuvi chig'atoy fors va arab tillarida yozilgan aksariyati juda kam o'rganilgan shu bois o'zbekistonlik olimlar bilan ularni o'rganish yoki talaba va tadqiqotchilarimizni o'zbekistonga safarga yuborib ajoyib mamlakatingizning madaniyati qadriyati tilini o'rganishdan manfaatdormiz badliyanning boy to'plamidan qadimgi o'zbek adabiyotiga tegishli qo'lyozmalar ham o'rin olgan bular Sultan husayn bayqoroning devoni Husayni, ahmad termiziyning fununul Balog'a, alisher navoiyning Saddi Iskandari va sabbaiy sayyor asarlari bo'lib vakillarimiz aynan nodir qo'lyozmalarni o'rganish sohasida hamkorlik masalalarini ko'rib chiqdilar ularni qadimgi kolleksiyalarning oltin fondiga kiritish bo'yicha kelishuvga erishildi britaniya tomoni ushbu asarlarni o'zbekistondagi ko'rgazmalarda namoyish etish borasidagi taklifni o'rganib chiqish shuningdek o'zbekistonlik mutaxassislarni buyuk britan texnologiyasi asosida qadimiy kitoblar restavratsiyasiga o'qitishga tayyor ekanini bildirdi h qo'lyozmalarni qayta tiklash raqamlashtirish va ko'rgazmalar tashkil etish sohasida onlayn o'quv seminarlarini o'tkazishga kelishib olindi